Ushbu videoni oxirigacha ko'rganingiz singari Allohim gunohlaringizni oxirigacha kechirib yuborsin. Sizning zurriyotingizdan Baytullohning bo'lajak imomlari chiqsin, hofizi Qur'onlar chiqsin do'stim. Niyatlarda go'zalligini qarang, kanalga shunchaki obuna bo'lib qo'ying do'stim. Niyat qilaman, kanalga obuna bo'lganingiz singari jannatga obuna bo'ling do'stim. Shu bugunda o'zida amin deb yozing do'stim. Amin deng. Shu bugunda o'zida tushingizda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'ring do'stim. Niyatlarda go'zalligini qarang. Bundan-da go'zal narsani ko'rsataman. Ko'rib turgan kitobinglar 6 ta kitobni bitta kitobga jamlanmasi bo'lib, ya'niki Qur'onimiz kirill alifbosida yozilgan. Kitobimizni mana shu videoda ko'rib turgan aynan siz uchun jannatiy birodarim Rossiya bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mutlaqo bepul. Xarid qilish uchun +7 kodi bilan 953 159 96 06 raqamlariga WhatsApp tarmoqlari orqali murojaat qilishingiz mumkin. Ahlan va sahlan.